Lider shaxsiyati degan kitob bor. Ana shu kitob ustida zo'r gap yozib qo'yadi. Ya'ni lider yo siz boshqarasiz yoki sizni boshqarishadi. Bu tabiiy bo'ladigan jarayon. Yo siz kimlardir boshqarasiz, o'zingiz bilan, o'zingiz qobiliyatingiz bilan, o'zingizni nima deydi, imkoniyatlaringiz bilan yoki siz boshqarilasiz. Xuddi shunaqa ishda ham yo siz ish beruvchi bo'lasiz, yo ish oluvchi bo'lasiz. Lider kim degan savol hamma narsani qidiradi. Lider degani insonlar miyasida qanaqadir nima deydi, boshqacha so'z tasvirlanib qolgan. Ya'ni yomon narsa esga keladi. Nimaga siz bu ana shu Amerikada bo'ladigan liderlar o'zi Amerika tilidan kirib kelganda, lider o'zi degan so'z Amerikanchadan kirib kelgan. Ya'ni u paytda har xil liderlar har xil ish qilishgan. Sigaretni ommalashtirgan inson ham lider deyiladi. Yo'l boshlovchini o'zi lider deydi. Lider kim deydigan bo'lsa, biz aytamizki, tasavvurlarni reallikka aylantiruvchi inson. Miyangizda qanaqadir fikr bor, qanaqadir g'oya bor. Ana shuni reallikka aylantiryapsizmi? Demak, katta ehtimol bilan siz lidersiz. Xuddi mana shu insonni, tasavvurni reallikka aylantiruvchi insonni bu, ya'ni lider deb atar ekan.